O'zbekiston bag'ri keng diyor. Bugungi kunda mamlakatimizda 130 dan ortiq millat va elat vakillari yagona oila tuyg'usi bilan yashab, yangi O'zbekiston taraqqiyotiga munosib hissa qo'shishyapti. Davlatimiz rahbar tashabbusi bilan yurtimizda 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni sifatida belgilanib, har yili katta tantana qilinadi. Sana munosabati bilan prezidentimiz xalqimizga bayram tabrigini yo'lladi. Bu ko'p millatli yurtdoshlarimizni yanada to'lqinlantirib, qalblarni g'urur va iftixorga to'ldirdi. Urganch tumanida tashkil etilgan tadbir tafsiloti bilan mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Millat, til, din, urf-odat va an'analar turfa xil, ammo salkam 39 millionlik aholini O'zbekiston atalmish vatan birlashtirib turibdi. Xorazmda esa 2 millionlik aholi orasida 30 dan ziyod millat va elatga mansub kishilar bor. Bugungi kunda viloyatda 5 ta milliy madaniy markaz samarali faoliyat olib bormoqda. Urganch tumanidagi Hamid Olimjon nomli mahallada tashkil etilgan tadbirda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlari demokratik jarayonlarni tahlil qilish markazi, yuksalish harakati va viloyatdagi milliy madaniy markazlar vakillari, nuroniylar ishtirok etdilar. Har bir chiqishda, har bir kuy-qo'shiqda yagona va ahil oila tuyg'usi aks etdi. Men o'zim Qozoq millati vakiliman. O'zim Hamid Olimjon va Qishloq mahallasida xotin-qizlar faoli bo'lib ishlab kelmoqdaman hozirgi kunda. Bizga mana shunday keng imkoniyatlarni, sharoitlarni yaratib berib kelayotgan davlatimiz rahbariga minnatdorchilik bildiramiz. Tadbirda turli millat va elatlarning boy madaniyati, urf-odatlari hamda tinchlik va hamjihatlikni tarannum etuvchi badiiy chiqishlar namoyish etildi. Yangragan milliy taronalar yurtimizda hukm surayotgan millatlararo totuvlikning yorqin ifodasiga aylandi. 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni munosabatli shu to'yga yig'naldik. Ahli O'zbekistonda yashayan turli xalqlarning millatlarine gelip bayramchilik geçirip duruz. Bize şu O'zbekiston davlatimizda ahli mümkünçilikler yaradılan bir hafta bo'ldi. Bayramchiliklar davom etib tur. Biz de gelip şoňaly bayramçılığı geçirip duruz. Biz bundan ören şarttırız. Xalqlar do'stligi günü bilen O'zbekistonda yaşayan ahli millet egelerini tez yürekden kutlayarım. Prezidentimiz tabrigida ta'kidlanganidek, turli millat vakillarini o'zaro yaqinlashtirishda san'at va madaniyat eng ishonchli ko'prikdir. Shu maqsadda mamlakatimizda professional do'stlik ansambli tashkil etilishi haqidagi xushxabar bu yilgi bayramga alohida shukuh bag'ishladi. Zero, xalqlar do'stligi bu shunchaki bayram emas, bu muqaddas insoniy qadriyat, erkin va farovon hayotimizga garovidir. Azaldan O'zbekiston hududida, qolaversa Xorazmda har xil millat vakillari yashagan. Bugungi kunda ham 19 dan ortiq millat va elatlar yashab kelyapti. O'zbekistonning bag'ri kengligiga va tinchligiga ko'z tegmasin. Bizning maktabimizda nafaqat o'zbek yoshlari, o'quvchilari, balki qozoq millatiga mansub o'quvchilar ham tahsil olyapti. Biz o'quvchilar ularga vatanparvarlik, bag'ri kenglikni singdirib kelmoqdamiz. Turli millat vakillarini ezgu qadriyatlar atrofida yanada jipslashtirishga xizmat qilayotgan do'stlik festivallari hududlarda davom etmoqda.